Ishqim o'zimni yoqur, ko'nglim o'z qasrini qilar qancha nido. Eshitgin so'zimni, suygan bu dilimni. Qara yondirdi ishq, mehrim so'ndirdi ishq, yo'qqa chiqdi bu ishq. Suygan bu dilimni, qara yondirdi ishq, mehrim so'ndirdi ishq, yo'qqa chiqdi bu ishq. Yodimda menga kul dedilar, unga bog'lamadim. So'ngida sening hislaring nafratga bo'ldi kafil. Nega kundi bu ishq, nega so'ndi bu ishq? Yolg'on bo'ldi bu ishq, yomon bo'ldi bu ishq. Nega kundi bu ishq, nega so'ndi bu ishq? Yolg'on bo'ldi bu ishq, yomon bo'ldi bu ishq. Sabira, seni qulog'ingga gap kiradimi? Qizim, senga nima degandim? Tez xonangga kirib, ko'zlaringni yumib yot. Bo'lmasa ertaga aylanishga bormaysan. Bor! Yugor! Qalaysan, qarindosh? Ana va ahmoq boshingga kislorod yetib boryaptimi? Akam ham tuzukroq ko'mamadim. Qo'rqibga solib, suvga tashlab yubordim. Oxiratlari obod bo'lsin. Nimaga menga nafratlanib qarayapsan? Nima qiling? Ko'rgilik ekan. Nima bo'lsa? Ishlarimga aralashdilar. Aralashmasliklari kerak edi. Ular bo'lsa, aralashdilar. Seni ko'rib qoldilar. Seni deb majbur bo'ldim. Agar shunday qilmaganimda hamma rejalarim bir tiyin bo'lardi. Bu narsaga seni aybdorsan. Endi Sabiraga kelsak, seni shpioningga aylanyapti. U uchun bolalar uyimi xullas qayergadir tashlab kelaman. Ertaga yo'qqa boraman. Ha, mayli. Ertalab kecha qiynalib chiq. Chunki u seni shpioningga aylangan. Menga uni keragi yo'q. Qiynal, siqil, yig'la, vijdoning qiynalsin. Seni deb o'ladi u. Yoki ketadi. Men esa mazza qilib uxlayman. Hay. Yoqimli qiynalish, jonim. Hay. Alisa oğlum. Uşla. Ne? Zor.
Ben hayır. O yeni tutuldum. Oye, yaxshi bo'ldi ki yeniyle. Bir o'zim qo'rqayotgandim. Toba qildim. Kep ketdi, yigitsan, nega qo'rqasan? Erkak kishi qo'rqmaydi. U sendan qo'rqyapti. Sen uni qo'rqitgansan. Oğlum. Oy. Bu uyni o'ldirishing uchun nima beruvdi senga? Hozir shuni gaplashadigan paytmi? Nima qildi? Gaplash kerak. Aytgancha. Liza buni ham so'roq qiladi. Bu guvoh bo'ladi. Qanaqa milisa dada? Dadang ikkimizni qamatmoqchi o'g'lim. Kimasi dada? Sen qamalasan. O'g'limiz emas. O'g'limizni kelamizki, mazaq yashaymiz. Yuring dada, uxlab olishingiz kerak. Uxlasin. Sen qotirsan. Bo'lmasam, gapiraverib boshim ortadi. Buni nima qilsam kina? Nima qilsam chekib yopiladi. Ertaga esini kiritib qo'yaman buni. Hali jinniga chiqaraman seni. Jonim, meni sog'inib qolmadingizmi? Men sizni juda sog'indim. Juda. Bilasizmi? Husnora yalmoqsiz. Ishini qarayna. Sabira orqali turmush qurganimiz boshqalarga aytib bermoqchi bo'ldi. Qaray. Men buni bilib qoldim. Undan keyin hammasini tuzatdim. Qaytganda akam ko'rgani kelibdilar. Akajon. Kepdilar. Sizga salom e'tibor qilib. Kiyovim qonida so'radilar. Uxlayaptilar deb aytdim. Keyin bechora akajon uni bezovta qilma. Uxlayursin deb aytdilar. Keyin ketib qoldilar. Jonim. Qayerga edim? So'ramaysizmi? Borsa kelmas joyga ketib qoptilar. Uzoq, uzoqlarga ketibdilar. Endi akajonim kim edi? Aytganday sizga zo'r yangiligim bor. Sabir uchun zo'r lager topdim. Ertaga uni shu yerga jo'nataman. Mazza qilib dam olib keladi. Bechora qizimiz qiynalib qoldi. Jonim. Mazza qilib aylanib keladi. Keyin Husnoraniyam ketqizamiz. O'zimiz mazza qilib asal oyimni ketqizamiz.
Мен сізді еш кімге бермеймін. Жоқ. Еш кімге бермеймін. Естіп сіз а? Енді еш кім қалмады. Басқасы пайда болса. Өлдіремін. Сізді. Оны. Енді мені кісіз. Мені кісіз. Мені кі. Мені кі. Мені кі. Дада. Құдайға шүкір, түшім екен. Түшімде дадам суға ағып кететкені келді. Тоңам атып кетіпті. Дада. Әлі әмінге кем әптілі. Бұмаса, мен ұйғатып, жоңге кіріп өттіген болардылы. Ой башы. Әй баш кені мақылды. Бұл әм. Зубуын ба. Mana hozir dedi. Mana dedi. Icholing. Yaxshi davolandingizmi dedi? Unchalik yaxshi dam olmadim. Suv muzda ekan, zo'r bo'ldi. Men qara oy qochib ketmadim ish qilib. Yo, chiqardilar. Voy. Ekitmagani yaxshi. Voy. O'zingizga kelvaldingizmi? O'zimning alkash erim. O'zi ham kecha molda ichdiz. Sen ichirdi. Sen ichirdi. Atilabda shunaqa qilgansan. Lekin bilib qo'y. Qamoqqa borish muddatini azgina uzaytirdi. Shunda men bugun qamalamanmi? Ha, bugun qamalasan. Yaxshi. Siz nə? Soğuk turqızı körgəndən körə qamalganım yaxşı. Xavatıram. Bugün aşınaqı bolə. Yaxşı. Siz bilən, ciddi gəpləş varışımız kərək. Senin oğrən göçədə gəhma yox. Oğlum, anayını bugün kirdikarlarını açadın yəpə et gəldi. O, buvini zəxərləb öldürdü. Endi qamoqqa kirədi. Ие, дада, ойым қамалмасылы, мен нема қыламан кейін. Дадайым білін, көчелерді тіләмшілік құп үйрәсілі. Көчер ауазин, неме, қалалы яшасын нема сен оны кен? Сен қалалы яшасын нема тіләмшілікді болиса ма? Үштірсін пыл көріп, өзгарып қалдың әл обар? Өзгарма, пыл, бүгін босы, ертегі анық ек болы. Пүлге ашық адам есі. Емалік ке, зүлімге ел қойады. Құтты сенге ұқша. Олым қан үш кәрі екіріп тұр, біз гәпләш валейдік, дәдейм білі. Мархамат, іштіміз. Мен ұрын сені, чөңгеліндің ашып кет омесі. Бәрбір, қонын алды да жоап бересі. Тоба қылдым, астафырла. Сіз растанам жүні боп қапсыз, а? Хоп, мәлі жауап берімін.
Lekin onangiz o'lgan payt men uyda yo'q edim. Ancha oldin ketgandim. Demak, jinoyatni masofadan turib boshqargansan, to'g'rimi? Qanaqa qilib boshqaraman? Kim orqali boshqaraman? O'g'limiz Sardor orqalimi? Sudyachi? Mayli, bolani aybi yo'q demaydi. Asl qotil bola deydi. Chunki dorilarni men emas, Sardor ichirgan. Tushundingizmi? Endi bolani orqasiga yashirmoqchimisan? Ha, gapir. Sardorga hech narsa bo'lmaydi. Unda yaxshi. Hammamiz birgalashib boramiz. Keyin mahkamadan bir o'zingiz chiqib kelasiz. O'g'limizni men olib qolishadi. Keyin so'roq qilishadi. Demak, rejani puxta qilgansan. Shunaqa demoqchimisan? Aslo unaqa bo'lmaydi. Sen jazoini olishing kerak. Mana siz borsiz-ku, menga eng katta jazo siz bo'lasiz. Sizdan hayotda kattaroq jazo bo'lmasa kerak. O'zi jazo bo'lmasa. Seni o'z qo'llarim bilan ovlora joyga borib, bug'ib o'ldiraman, tushundingmi? Yo'q, shunaqa qilasizmi? Bilasizmi, hozir men katta firmaning ijrochi direktori. Yo'q bo'lib qolsam, hammani diqqatini tortadi. Baribir meni topishadi. Keyin siz qamoqqa borasiz. Sardor esa yetimxonaga. Qani edim ko'nib bo'lsa, shu yerda o'zini o'ldirib qo'ysan. Bekzod aka, aqlingizni yig'ing. Oyi, o'z ajali bilan o'ldi. Unda meni nima qilaman? Bo'lar ish bo'ldi. Endi bu yog'igacha aql bilan yashashingiz kerak. Yaqinda ko'p narsalar o'zgaradi. Xo'sh, nima o'zgaradi? Nimandir reja qildingmi, deyman-a? Yaqinda ko'rasiz. Ha, aytgandim. Yuring, ko'chaga chiqamiz. Sizga istaganingizcha ichimlik olib beraman. Baribir sen masalani. Tulkisan, tulki. Ey xudo, o'zing sabr ber. Xotin olishni bitta narsasi yo'qdi. Ertalab ajoyib nonushta bo'lar ekan. Kiyimlaring toza, bo'ydoqchilikda-chi. Ertalab turasan, lekin abedgacha ishtaha bo'lmaydi. Yuzing burishib yurasan. Hali hammasi oldinda, sizga hali shunaqa zo'r nonushtalar tayyorlab beraman. O'sha kunlarni ko'rish nasib qilsin, xotinjon. Orqamdan odam yollamagin, tushundingmi? Yoki nima? Allaqachon poyloqchi qo'yib qo'yganmisan? Bo'pti, yuzimga solavermang, boshqa qaytarilmaydi. Mana bu boshqa gap. Agar qaytarilsa, jazolanasan. Mayli, men ketdim. Majlisim bor. Aytgancha, qanaqa majlis? Ma'naviy majlis. Hali nutqimni yodlashim kerak. Yuring, unda kuzatib qo'yaman. Yana boshladingmi? Menga onalik qilma. Shunchaki xotinlik qil. Kuzatib qo'yishing shart emas. Bo'pti. Yaxshi o'tir. Dada, qayerdasiz? Yoki ishxonaga borsammikan? Nima qilishimni bilmay qoldim. Ishxonasiga bormasam bo'lmaydi. Voy! Hali
Haligi. Jinramsan? Yo'q. Yurda nima qilyapsan? A, ko'chalaringni o'tib ketayotgandim. Unaqaga o'xshamaydi. Uyimizni poylayotganding. Yo'q, uylaringni poylab nima qilaman? Qayerga ketyapsan? Dadam uyga kelmadilar. Kechadan beri telefonlari o'chgan. Xavotir olyapman. Ishchilarga bormoqchiman. Yo'q, shunaqami? Ishxonalari qayerdaligini bilasanmi? Bir marta borgandim bilaman. Istasang sen bilan birga boraman. Yaxshi bo'lardi. O'zi bir o'zim yurgani qo'rqaman. Xavotir olma, men seni himoya qilaman. Ishqilib dadang bizni ko'rib, gapirmasalar bo'ldi. Sen ishxonalarga kirmaysan, o'zim kirib chiqaman. Ha, buni o'ylamabman. Baribir aqllisan-da. Ushlan, jon ko'proq kitob o'qish kerak. Qani yur ketdik. Yo'roq. Tinchlikmi? Nimadir bo'ldimi? Nimaga gapirmayapsizlar? Bilasizlarmi, o'rtoqlar? Sizlarni ham hech vijdoningizlar qiynaladimi? Kechqurun uxlashga yotayotganingizda qilgan, o'tib ketgan ishlarni eslab afsuslanasizlarmi? Nima yoki sen ikkalang shunchaki sabzavotmisizlar? Bu nima deganing? Bu deganim charchadim. Men bu ishlardan, yomon odam bo'lishdan, odamlarni zaharlashdan, xullas hammasidan charchadim. Ularni hayotini barbod qilishdan charchadim. Kundan kunga halovatim yo'q. Mana shu yuragim og'riyapti. Qilgan yomonliklarimni eslab uyalib ketyapman. Axir odamman-ku men ham. Qachongacha buna qilib yashayman? Uylanish seni o'zgartirib qo'yibdi, do'stim. Uylanishni nima aloqasi bor, Siroj? Sen odamlarga dori tarqatasan, a? Keyin pulni bermasa urasan, so'kasan, suyagini sindirasan. Soqqa topish kerak-ku. O'rtoq, bu dunyoda nima senga? Faqat yomonlik bilan soqqa qilinadimi? Bilsang, sen tarqatayotgan dorilardan yoshlar zaharlanyapti. O'tgan yili bittasi ko'p dori ichganidan o'zini tug'ishgan akasini pichoqlab o'ldirib qo'yibdi. Unda bizning aybimiz yo'q-ku? Unda kim aybdor, o'rtoq? Kim? Qo'shnimiz Ilhom aka aybdormi? Biz aybdormiz, biz shu ishlarni boshida turgan. Senlarga tushuntiryapman, hali ham kechmas. O'zimizni o'zgartiraylik. Jinoyat qilishni bas qilaylik. Undan ko'ra odamlarga yordam beraylik, ihson qilaylik. Yo'q. Men boshqacha dolmayman. Yomon tushlar ko'rishni boshladim. Nima demoqchisan o'zi? Xullas, qaytish payti keldi. Men orqaga qaytmoqchiman. Agar senlar mana shu ishni qilishda davom etamiz demoqchi bo'lsalaring, bemalol qilaveringlar. Lekin meni aralashtirmanglar. Inson ekanligimizni unutmaylik. Menga qara, Sarvar, o'rtoq. Qolgan dorilarni hech kimga bildirmasdan hammasini biror joyga olib borib yoqvor. Imijimida hal qil. Keyin mijozlarni oldiga borib, boshqa dori sotmasligimizni aytib qo'yinglar. Ikkalanglar ham. Xo'p, seni tushundim. Bundan tashqari boshqa bizneslarimiz ham bor-ku, to'g'rimi? Avtoservis, avtosalon. Qo'limizni qayerga uzatsak yetadi. Pul bor. Restoran ochamiz. To'polon bo'ladi, yoqib. Mijozlarimiz ustimizga bostirib kelishadi. Kemaydi. Kelsa peshonasiga pistolet tirab oldinga quvib solasan. Nima sen, qo'rqoqmisan? Siroj, yoqib gaplarga qo'shilaman. Na iloj. Kattamiz nima desa shu bo'ladi. Bu boshqa gap. Do'stlar, o'zgaradigan payt keldi. Iloji boricha ko'zga ko'rinmasdan yurishimiz kerak. Siroj, sen avtosalondan borib hoziroq xabar olgin. Vaziyatni o'rgan. Sarvar, sen bo'lsa haliga aytganimni qil. Dorilarni hammasini yoqib tasha. Tushundim. Lekin birdan bunaqa fikrga kelishing g'alatida. Bo'ldi, qil.
Xavotiram yo opa. Qizchani onasi o'tib ketgan. Dadasi tezroq yo'qot deb turib olgan. Bo'lmasa meni nimadir qilib qo'yadi. Iltimos opa yordam bering. Shu bolani olib qoling. Rahmat sizga opajon. Sabira. Sabira chiqyapsanmi bo'ldi tez-tez? Ha, chiqyapman. Men kutib qoldim. Nigora xola, boryapman. Chiqdim oyi mana. Ana bu Husnorani qulog'iga nimadir deb kelmadingmi? Yo'q. Shu narsa demadim. Dadam ham boradilarmi? Dadangdan so'rasam dam olyapman dedilar. O'zinglar borib kelaveringlar dedilar. Qani ketdikmi? Ketdik. Yur ketdik. Voy Sabira bo'laqa. Qaysi bog'iga boramiz? Qayoqqa boramiz? Birinchi seni bir joyga olib boraman, xo'p? U yerda o'zingga o'xshagan do'stlaring ko'p. O'sha yerga tashlab ketaman, xo'p? Bog'chagami? Bog'chaga. Lekin u juda ham zo'r bog'cha. Kechqurun qolsang ham bo'ladi. O'sha yerda qolasan, xo'p, Sabira. O'zim ishlarimni qilib, keyin seni olib ketaman, xo'p? Xo'p. U yerda qolib ketmaymanmi? Aniq olib ketasizmi? Aldamayapsizmi? U yerda qoldirmayman, qizim, kelishdiga. Ha. Asal qizim. Ana mashina ham kelyapti. Assalomu alaykum. Ke o'tir, chiq. Kechagi ishni yetkazishim kerak. Uyga kirib ko'rsammikan? Qalay bo'ldi? Qalay, aktyorskiga qo'yib qoldingmi? E, qo'yil. Yoshligimda shunaqa edim, 5-sinfdan. 11-chi maktabda o'qiganman. Intermediyalar qilardim, donolar kulib qotib qolardi. O'rgangan sarvar, aktyorski kuchli. Gap yo'q. Mahoratingga qoyil qoldim lekin. Menga qara o'rtoq, sen nima deb o'ylaysan, Siroj ishondimi yo'qmi? Menimcha ishondi lekin. Ha. Lekin shoshilmaslik kerak. U itti burni juda yaxshi is oladi. Oxirigacha boramiz. Yashirincha dorilarni sotaveramiz. Bir to'la qutilganimizda yaxshi bo'lardi. Qutulamiz, xavotirama. Dorilar nima qilasan endi? Anova Nigora betamiz telefonni ko'tarmayapti. Laboratoriyani boshqa joyga ko'chirish kerak. Dumini tutqizmayapti bu. Bir silkitib qo'ygan uni. O'zidan ketib qolmasin u. Shunaqa qilaman. U mendan yashirib nimadir qilib yuribdi. Men boray. Yolg'onda xashaklarni yoqib videoga olay. Kezrochga ko'rsataman. Yaxshi. Onda menam bir toza havoga chiqaman. Ofisda ezilib ketdim. Ketdim endi. Yur. Toza havoga chiqmasam bo'lmaydi. Hamma narsa tayyormi, opa? Borgandan keyin siz bilan gaplashgani ortiqcha vaqtim yo'q. Hujjatlarni olib ketaman. Xo'p, yaxshi, o'sha yerda ko'rishamiz. Shunday qilib Sobiradan ham mana qutuldim. Oxirgi payt oyog'im ostida o'ralashib qoldi. Endi navbat kimga ekan? Yana ish joyda yo'q. Bu nima qilgan, ha? Jasur! Labbay! Qaravor! Hop, hozir. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Yaxshi keldingizmi, aka? Bu Dovut aka, qani, hali ham ishga kelmadimi? Yo'q, kecha ketganicha hali qaytib kelmadi. Ha, mayli, boraverishinga. Xo'p. Qayerda bo'lishi mumkin ekan, ha? Uf. Assalomu alaykum usta. Ey, va alaykum assalom. Key azim, yaxshimisan? Rahmat. Nima gaplar? Ishlaring yaxshimi? Ha, bu
telefon qilmasdan kelganiga qaraganda jiddiyroq ish bormi deyman, ha? G'alati narsalar bo'ldi. Shunga sizga aytgani keldim. Ha. Xo'p, qani gapirchi. Kecha Nigora opam bilan bir ish qildik. Uylarda sabzavot aynib qopti. Yarim kechasi kanalga olib borib tashadik. Jiyani Sobirani esa ertalab qayergadir olib ketdi. Xo'p. U qanaqa sabzavot edi? Qopga solinganmidi? Avvaliga men ham qopga solingan bo'lsa kerak deb o'yladim. Lekin usti skotchlanib, qora paketga o'ralgan ekan. Seningcha uning ichida sabzavot bo'lishi mumkinmi? Yo'q. Shunga yoningizga keldim. Tushunarli. Bu lanati uyida kimdir gumdon qilganga o'xshaydi. Yaxshi ishlading, shogird. Endi men ketishim kerak. Sen shu yerda Davut akaning o'rnida ishlab turgin. Xo'p, bo'ladi aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz shu yerda ishlaysizmi? Yo, bu yerda ishlamayman. Siz Davut akaning qizlari bo'lasizmi? Ha, qizlariman. Dadam kecha uyga bormadilar. Shunga kelgandim. Yo'g'i, Davut akam uyga kelmadilarmi? Yo'q. Bo'lmasam yuring ustalardan so'rab ko'ramiz. Yura qoling. Mana, shularni hammasiga imzo qo'yish kerak, pechat turish kerak. Yaxshi. Keyin men yuristlar bilan ishni boshlayman. Bu qancha vaqtda hamma narsa menga o'tadi? Imkon boricha tezlashtirishga harakat qilamiz. Lekin qancha hujjatni tez olib kelsangiz, ishimiz shuncha tez bitadi. Ilojini qilib, sizga olib beraman. Mayli, shoshilib turdim. Tezroq ketish. Mayli, men sizni kuzatib qo'yaman. Xo'p. Nigora, aytgancha, men o'lishim nima bo'ladi? Siz xavotir olmang. Pullar naqd 2ga bo'linadi. Tushunarli, rahmat. Xo'p. Men sizni kuzatib qo'yaman. Yaxshi. Nima bo'ldi, Zeybo? Nega kayfiyating yo'q? Dadam bu ishxonaga kelmabdilar. Kecha shoshib ketganlari bo'yicha kelmabdilar. Unda dadang qayerga ketgan bo'lishi mumkin? Yo amakinikiga yoki ammenikiga. Dadam bitta o'g'illar-ku. Katta amam o'lganlar. Husnor opam bilan Nigora opam qolishgan. Husnor opangnikiga bormaganmikanlar? Kecha borganimda yo'q edilar. Unda dadang qayerga ketgan? Men qayerdan bilaman? Namcha so'roqqa tutasan? Shundoq ham qiynalib ketdim. Seni xafa qilmoqchimasdim. Dading yo'qolib qolganiga xavotir olyapman. Oyim qamoqda bo'lsa, endi o'zim nima qilaman? Militsiyaga boramizmi? Ular topib berishar. Men bormayman, qo'rqaman. Xavotir olma, dading kuchli odam. Ularga hech narsa qilmaydi. Qorni ochmi? Yur, seni mehmon qilaman, somsa olib beraman. Jonim, meni sog'inib qolmadingizmi? Men sizni juda ham sog'inib ketdim. Nima qilyapsiz? Zerikmadingizmi?
siz... Sevimli xotinchingiz juda ham aqllida. Sabirani lagerga jo'natvordim. Keyin ishxonangizga borib, lobarga mana bularni tayyorlattirdim. Xarizora, siz to'y sovg'asi sifatida menga barcha mol-mulkingizni o'tkazib berdingiz. Juda ham iltifotlisiz-da. Lekin faqatgina imzo qo'yishingiz kerak. Ruchkasi ham tayyor. Pechatini esa o'zim qo'yib olaman. Qani? Amallab imzolang-chi. Chinari. Qo'l qo'ymayman. Unda men sizni Chinariga tanishtiraman. Yoniga boraman. Tanish bo'lasizlar, aka singil. Bir-biringizni juda ham sog'ingan dursizlar. Assalom. Ketdik. Bir aylanib keling. Oyog'ingizni ko'taramiz. Ana shunaqa. Ana endi ketamiz. Savdoyam ancha pasayib qopdi-ku aka. Endi aka yangilik yo'q. Hamma avtosalon yangilik topish bilan ovora. Reklamalarga kuch berishgan. Yangi mashinalar olib kelishyapti. Bizlarni savdo esa o'lyapti. Tuzatamiz, ko'rasiz. O'sha maqtagan odamlaringizdan o'tib ketamiz. Agar o'sha yangilik qilayotganlar yoqatgan bo'lsa, ana ko'cha. Boring ularning oldiga. Ular bizni ishga olishmaydi. Chunki sizda yangilik yo'q. Yesiz yotasiz, bo'ldi. Men nima ham qilardim? Hech bo'lmasa niyatni yaxshi qilishni o'rganing. Bu ham bir katta yutuq. Bo'pti, joyingizga bora qoling. Xo'p. Assalomu alaykum boshliq. Bir gap aytmasam bo'lmaydi. Ano yoqib birdan o'zgarib qoldi. Birdan diyonat haqida gapirishni boshladi. Bu ishlarini tashlaganmish. Endi to'g'ri yo'lda yasharkan. Odamlarga yordam berarkan. Biznes bilan shug'ullanarkan. O bo'ladi boshliq. Kelga kirib ko'rsammi-ki? Eshigi ham ochiqdi. Bu yerda bir gap bor. Buni aniqlashim kerak. Nigora, Nigora, u nimanidir payiga tushgani aniq. Uni bugun tutaman.
menga kul dedilar, unga bog'lamadim. So'ngidan sening hislaring nafratga bo'ldi kafil. Nega qondi bu ish? Nega so'ndi bu ish? Yolg'on bo'ldi bu ish. Yomon bo'ldi bu ish.